Assalomu alaykum va rahmatulloh. Azizlarim, sog'misizlar, omonmisizlar, charchamasdan, ro'zalarni qiylanmasdan. Akalar, biz mana anchadan beri video qo'ymavdik. Xudo xolasa, endi sezonlar boshlandi, ish boshlandi. Biz, xudo xolasa, yangi obyektni sizlarga ko'rsatmoqchimiz. Qani bo'lmasam boshladik. Akalar, mana shu obyekt. Bizga полный штукатурщик, отделщик bolalar kerak. Ba'zi 3 etaji, 2 etaji штукатурка lari bo'lmagan. Pastlarda штукатурка lari bo'lgan joylar bor, шпаклёвка larni qilamiz. Xullas, штукатурщик, шпаклёвщик, кафельщик bolalar kerak bu yerga. Mana. Ish ko'p, qaynayotibdi ish. Marlutov. Центральный bozorda oldida. Gipsokarton, amstrin, hammasi bor. Стяжка. Qanaqa ish so'rasanglar, hammasidan bor. Mana. Mana shu pollar полный kafel bo'ladi. Mana shu yoqlar полный штукатурка bo'ladi, akalar. Telefon nomerlar qo'yib qo'yamiz, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Mana bu yoqlar ham полный штукатурка bo'ladi. Ish ko'p. Bizga hamma ishni bilaman deydigan bolalar kerak emas, qo'lidan ish keladigan bolalar kerak. Mana shu yerlar стяжка bo'ladi, полный. Telefon nomer qo'yib qo'yamiz, qo'lidan ish keladiganlar kelinglar, договор qilib olamiz. Avanslar qilib beriladi. Ishni boshlanaveradi. Mana mayli стяжка quyiladi, mana tayyorlangan. Mana obyekt. Mayli, hammasi стяжка bo'ladi. Shunaqa, akalar. Bemalol mayalar ham стяжка bo'ladi. Telefon qilaverasizlar. Inshaalloh biz aloqadamiz. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. WhatsApp, Telegramdan yozaverasizlar, akalar.